Әмиядә мавы mühim tema çıkıp qapdı. Cemiyetşünaslıkның yapılışıdığan temisi şunu asli cemiyetşünaslarning gepiga quloq berish lazım şu. Cemiyetşünaslıkda aşta kabile, indigenous people, etnik gruppa, bugün biz Uygurlar mesela Xitoyda 56 millet var, yoki bo'lmasa Sharq Turkistonda 13 millet var deganda, emniyet şu etnik gruplarni sanagan gapchu bu. Bir millet, bir özü baş olup bir devlet kurgan vaqtida o uluslaşkan buludu. Mesela Sharq Turkiston kurulsa bu bir ulus oldu. Sharq Turkiston ulusi buludu. Yani nation buludu İngilizce. Andaki Uygurlar yo'qolib ketamdi o Sharq Turkiston ulusi bo'lsa, onda emas. Uygurlar şu ulusunun, Sharq Turkiston ulusunun en asaslı hakim, egilik hukukunu qo'lida tutgan hakim umurtqi milleti buludu. Qolgan milletler, Qozaq, Qirg'iz, O'zbek, Tungan deganlar ashundan qo'rg'illar bo'ladi, ya'ni etnik gruplar yoki as-sonliq millatlar bo'ladi. Aniki indigenous people deganning davlat qurish huquqi bo'lmaydi. Aniki qabila degan Afrikadagi qabilalarni bilisizlarmi, ko'z oldingizga keltirsanglar bo'ldi. Shunga bizningki hozir Xitoyning bizning as-sonliq millat deyishi, bu Xitoy Cumhuriyatining hakim mutlaq egilik huquqini tutib turgan millati Xitoy qağalların astallık deydi ola. Şuna bunun Sharq Turkiston ulusi degan siyaset ilmidan chiqib qaragan vaqtimizda nim bo'ldi deganda, Sharq Turkiston ulusunun egilik huquqini tutib turadigan milleti Uyg'ur va Qozoq, Qirg'iz degan boshqalar biz Sharq Turkistonning ichidagi boshqa qarindoshlarimiz bu Sharq Turkistonning ichidagi as-sonliq millat bo'ladi. Endi bu as-sonliq millet bilan umurtqini tutib turgan asosiy millatning huquqlari bilan qonundagi o'rni nima bo'ldi deganda, agar bugungi zamondagi bir zamonaviy ulus davlati bo'lsa, uning qonun oldidagi o'rni baravar bo'ladi. Qonunning oldida hammadan baravar degan shu. Şu müştaq noktalarda siyaset ilmi ve cemiyetshunoslikdan chiqqan vaqtimizda bu narsalar bek aniqcha amaliyotda. Şuna bizning odamlar bundaq narsalarni bilmagachga shu hatto Xitoyning ichidagi as-sonliq millat degan Xitoyning nimasidan tuvanga tortib indigenous tushirib etgan gapda bizni mustaqillik huquqini yo'q qilib etgan gap. Andinki yana bir diqqat qilish kerak bo'lgan nuqta, Türkçedeki millet ile Uyg'urchedagi millat o'xshash gap emas hozircha. Buni o'xshash ishiltib oladi odamlar. Masalan, Türk Milli Ordusu yoki Türk Milli eğitim, milli güvenlik dese bunu biz Uyghur milli deb tushunib olamiz. Amaliyot unda gap emas. Türkler devlet quralgan bo'lg'achqa millat degan gapi, ulus degan gapi bilan o'xshash alanonchu. Shuning uchun ba'zi jihalarda milliy nimo hakim mutlaq millat bo'lg'achqa ularning milliy Türk milliy ma'rifi zaten shu ulusning ma'rifi bo'ladi. Mesela bugün Sharq Turkiston qurilsa, bizning Sharq Turkiston ulusal ma'rifimiz degan gap shu Uyg'ur milliy ma'rifi shu bo'ladi. Chunki egilik huquqini tutgan millat qaysi bo'lsa shuningki bo'ladi. Ama biz diqqat qilishimiz kerak bo'lgan narsa, mana bu fuqunlarni men faqat vaqt chiqaramadim, aslida so'zlashim kerakdi. Türkçedeki millet, ulus ikisi o'xshash ma'noda. Ulusni neydi ishiltir deganda ulusal güvenlik deydi. Yani askar aladigan vaqtida ulus degan so'zni ishiltirchi Türkler. Bo'lmasa milliyni ishiltirdi. Ama Uyg'urchadagi Uyg'ur milliy degan gap o bizning davlatimiz ishg'ol bo'lgandan keyin bu millat degan so'z tariyib ketdi. Buning burunqi ma'nosi yo'q. Burun masalan Sharq Turkiston milliy armiyasi. Armiya kimning? Sharq Turkistonning. Millet kim o? Sharq Turkiston milleti. Şu Sharq Turkistonning hammasininki armiyasida, ya'ni Uyg'ur milliy armiyasi bo'lsa, u bir davlatning armiyasi bo'lmaydi u. Shuning uchun biz davlat qurgan vaqtimizda qurilgan davlatni, ya'ni Sharq Turkiston ulusal armiyasi deb va millat degan so'zni Xitoylar bek buzib etgachga biz ulus degan so'zni Chag'ataychidan qaytarib kelyapmiz. Bo'lmasa, ya'ni Sharq Turkiston milliy armiyasi bo'ladi. Ama bunu hozirgi kallimiz bilan Xitoy bosqinchilik qilib etgan mingimiz bilan Sharq Turkiston milliy armiyasi sondas millatini mu Sharq Turkiston voy bular Sharq Turkiston millati chiqarmoqchi ekan deb qalaymuqam bo'lib ketgan bo'lg'achqa kallimiz qabul qilinmaydigan bo'lg'achqa ulus degan gapni qaytarib kelyapmiz Chag'ataychidan. Ya'ni Sharq Turkiston ulusal armiyasi.
Bunun da Qaza, Qırğız, Uyğur, Özbek hem askerler buludu ama şu ulus üçün xizmat qılıdı. Mesela American National Army degan Amerika Milliy armiyasi, Amerika davlat armiyasi degan gap emas. Armiya degan xalqni qo'g'daydi. O xalq agar bir territoriyani ichida sistemi qurib o'ziga hokim bo'lsa, demak u ulus. Armiya davlatni qo'g'damaydi qarindoshlar, ulusni qo'g'daydi, unutmanglar. Xalqning hokimiyatini qo'g'daydi. Buni shuning uchun nimani qo'g'daydi? Asos qonunni qo'g'daydi. Asos qonun degan shu xalqning hokimiyat tutishidagi hujjat shu, sotsial kontrakt. Shuning uchun siyosat ilmining ichida nazariyalarda bu narsalar bek aniq. Bağa qo'qagan kalda bilanlar jidal chiqarib ketadi-ku, bizning tapshaq bilaylar. Azroq bir siyosat ilmi to'g'riliq biz narsa ko'rsa, milliyatda jidal chiqadigan narsa yo'q o'tirdi. Dilyar ma sözünü degandeki men bir qancha narsani qo'shqim keldi. Xitoylar shu 1952-yildan keyin shu bizning burun ishlatgan bu davlatninki mavjud statusida ishlatilgan so'zlarning pek ko'pini o'zgartirib etdi Sharq Turkistonda. Bulupmu tilninki ifodalash usulini, yana birisiga tillardagi ba'zi so'zlarninki ma'nosini va xarakterini o'zgartirib etdi. Dilyar degandek mesela milliy degan so'zni asli burun milliy degan gap bir davlatninki o'ziga xos degan gap, davlatga oid degan gap. Burungi davrlarda shunda ishlatiladi bu so'z. Buni mesela Xitoylar Mizufalni degan vaqtida milliy bo'lgunchi deb tarjima qildi buni. Bu vaqtda nima bo'ldi degan milliy bo'lgunchi degan gap Xitoylar mesela boshqa millatlarni kamsitgan vaqtida bu Xitoy milliy bo'lgunchi bo'lmaydi. Chuqum qarshi tarafidagi milliy bo'lgunchi bo'ldi. Bu yerda milliy deganda Xitoylarning qarshi tarafida turayotgan boshqa millatlarni ko'rsatilmaydi milliy degan vaqtida. Bu yerda yani ikkilik bir narsa var. Birisi Xitoy, yana birisi milliy. Bu milliyni madarajaga tushirib qo'ydi Xitoylar. Anda yana birisi so'zni ma'nosini o'zgartirib etgan, milliydan boshqa, yani masalan o'lka degan so'zning ma'nosini o'zgartirib etdi. Shuni bizda biz chet eldan vatanga qaytsa, davlatiga qaytdi degan amaliyot davlat degan mavhum bir narsa. Davlat qo'ldan tutqiziladigan, ko'z bilan ko'riladigan bir narsa emas, mavhum bir sistema davlat degan. Ama normalde başka mesela Türkiye'de olsa ülkesine döndü deydi mesela. Devletine döndü demeydi. O devlet degen başka bir neyse, ülke degen başka bir neyse. Xuddi kültür bilen medeniyet iki neyse olgandek asli. Bu İngilizce state bilen country iki neyse olgandek asli ülke degen sözü country'ye doğru kildi. State degen devlet degenge doğru kildi. Bu ikisi hukumni tamamen bizde yok kılıvetti. Çünkü ayetdeki hukum özgergen vaqtida bizde ülkeni Xitoylar nimaga tanqib qo'ydi. Xitoychilik shing'i tanqib qo'ydi. Yani nimada eyalet tanqib qo'ydi. Bu yerda anda yana birisiga shu askariy atalg'ularda bizning asosan davlatninki ulusal davlatga oid bo'lgan butun askariy atalg'ularni hammani yo'q qilib etdi. Buningda hozirgi eng oxirgi davrga qarasak qat'iy uning uyg'urchasini ishlatmaydi hatta. Tamamen Xitoycha bu yerda. Andan yeni bir meningki ulus meselesi de mening kallamga kelgan tarixiy jarayonda meni o'ylantirgan bir qancha masala bor. Qavmlarninki ulusluş jarayoni meselesi, Yevropaninki başka ayrım bir mesele. Ama Asya'da bu ulusluş meselesi asasen başka milletlerge bo'lgan tehdit eni bilan şekillendi deb qarayman men. Mesela bizim tarihimizde tunca qatim uluslaşışni amalga oshirgan, yani günümüzdeki ma'noda bo'lmasa-mu, şu o'zi tava bo'lgan bütün etnik qabilalarni bir yerga ekilib, bir nom ostida, yani bir hozir Türkçedeki millet degan nom ostida birlashtirgan tunji hokimiyat Köktürk devleti. Shunga Köktürk devleti ulus degan so'z Mo'ng'ulcha söz bo'lsa, biz Köktürk devletini ishlatgan vaqtida Bodun degan so'zni ishlatgan bo'ladi. Türk Bodun degani shu Türk ulusi degan gap asli, ayni vaqtida ishlatgan. Bu qadimgi Uyg'urchada xatolashmasam, bu ulus degan so'zningki qarshiligi ulush bo'lish kerak. Mesela bazı qadimgi Uyg'urcha metinlarda xotan ulush bo'lsa, xotan memleketi yoki xotan bu nimaninki yerninki nimasiga qartildi. Agar xatolashmagan bo'lsam. Bu tazbek aniq esimde yok. Keyin anda ikkinchi qatimliq bu Asiyada Xitoylarninkini keyin qo'yib tursak, Asiyada ikkinchi qatimliq uluslaşishni amalga oshirganlar
Aşuğan hakimiyet Çingiz Han. Çingiz Han bütün Mongoliyadagi yaylaqlarda yaşaydigan bütün asasen Mongol irqiga tava bo'lgan qavmlarni asos qilib, etrafidagi boshqa qavmlarni ichiga yutib, Mongollarning bütün qabilalik sistemasini yo'q qilib o'tib, ismlarini o'zgartib, andan bir-biriga qarshi kelgan qabilalarni hammani chechib taqitib, Mongollarni mingdan bir qo'shin qilib, buni ming qo'shinni mingan deydi bular. Mingdan bir yerga ekilib, bular Mongol ulusini shakllantirdi bular ayni vaqtda. Chunki uning oldida Mongol degan qabila ayni vaqtida Mongollarning ichidagi Siampilarning avlodlaridan bo'lgan bir turkum Mongollar, ya'ni shu Mongoloid, proto Mongollarning ichida bir bo'lakka xos. Xuddi ko'k turklarning qurgan Ashina qabilasi Türk qavmini, ya'ni Türk qabilasining ichidagi bir qism bo'lganga o'xshash. Ayni vaqtda Mongollar ichidagi shu Xitoycha manbalarda Mingwu Shivey degan shu Siampilarningki davomi. Chingizxon buni birlashtirib, bütün masalan Tatarlarni, Naymanlarni, Kereyitlarni va boshqa o'ziga qarshi turgan, o'zining yendi turgan bütün qabilalarni chechib taqitib, hammasini Mongol degan namozda birlashtirib, Mongol ulusini shakllantirdi. Shung tunji qatim davlatning nomida Mongol davlati degan, Mongol ulusi degan nimani qurg'uvchi Chingizxon. Shung qurgan Chingizxon qurgan davlatning ismi Kemekyeke Mongol ulus. Andan buni bizde Köktürk'ten keyin devam kılan bu ulus, yani millet veya ulus desek, bu ahırgıça devam kılıp geldi. Şuna Köktürk ulusunun içindeki kavimler neye basın, meyli Avrupa'ya basın, meyli Araplarının yanına basın, ya ki başka kandak bir devletin yanına basın, üzerine Türk dep atışının sebebi bu. Çünkü Köktürkler birinci kademde uluslu şeriyanın emelge açkan. Çünkü bu yerde çoğun bir tehditni baştan geçirgen Köktürkler. Köktürkler Xitaylarning asartida qolgan bo'lg'achqa 50 yil yaqin. Bular millatninki ulusluş jarayonini ayni vaqtdagi tarixiy jarayonda mushuni cho'qim amalga oshirib olish kerakligini bek cho'ng qurtunib ketgan bo'lib bilgi qolgan bilan yenidagi tun huquq. Tun huquq bizning tariximizda chiqqan eng cho'ng siyosiy yo'lning birisi. Xitoylarni eng yaxshi tunigan tariximiz tunji qatim Xitoylarni eng yaxshi tunigan ve buni tunji qatim politik seviyeye çıkarıp Xitaylar bilen diplomatik ve uruş texnikasi jihatda eng üst seviyeye çıkargan adam. Tony Hukuk. Keyin bu Tony Hukuk'tan Xitaylar, anikeyin Mongollar, Jurchenler bu nese udum qilg'iliq başqalarga mı? Xitaylar qanday muamele qilish meselesinde. Şuna mesela Selçuklar olsun yoki başka kavimler olsun, hemmisi nege basın, şun Qarxanilar xalqının mı özünü Türk dep atışının sebebi şu. Çünkü Köktürk xalqı bilen şekillengen ulusluş jarayoni bütün kavimlerini özününki kan kalkan içige ep bolgandan çoğun kalkanın içige. Bütün kavimler özünü Türk dep ataydı. Şuna bir kabilin atığa vaqtida mesela Mahmud Qashqari divanda Uygurlar Türktür dep deyişin sebebi şu. Andın nemininki garipninki menbelerdi bu mesela peçenekler Türktür deydi. Yani andın yine Araplarninki menbelerden Qarluqlar Türktür dep kabilinin ismini atıp etip hani kendi bunlar Türktür deyişin sebebi ular şu Köktürk xalqınınki meşruiyetini kabul kılıp bütün Türk kavimleri, yani Türk sözlerden bu yer asas neresi neymi degende tillemdi bu yerdeki bir milletni başka bir milletten ayırıp durgan en devirlik asas neresi til. Til birligi bilen bular şu Türk sözleştiren bolsa Türkçe sözleşmeydiğin başkaları olsa şu başka kavimlerin içi dediğin gibi. Anladın Mongollarınki ulusu işten keyin Türkistan'da ikinci qatim ulusu işine sınap bakkan kişi Timur. Timur Çağatay ulusu, iki ulus var bu Türkistan'da. Çingizxan oğluğa, 4 oğluğa bölüp bergenden keyin özününki imperiyasını. Ulus degan namni en köp işletken iki yer. Yani birisi Çağatay ulusu, yani birisi Juji ulusu, Altın Ordu xallığı. Şuna bular en köp ulus degan namni işletip Timur andın bu nimeni Mongollarning keyin taxtini Çağatay ulusunu taxtini tatib olib Çağatay xalligini oradan. Nima qilmoqchi deganda Timur ulusni qaytadan qurmoqchi bo'ldi. Nima manbalardimi? Shunga Timurning manbalardimi asosan ulus degan so'z bek ko'p ishlatildi. Ulusni bir yerga keltirish, ulus
Mesela ulus koşulları, ulusunki zimilleri yoki ulusning beglari deb. Ulus beg degan ism shu vaqtda chiqig'liq. Ulus beg degan ayni vaqtida eng cho'ng vezirning ismi Ulus beg. Shu shaklda ishlatdik. Bizde andın mening nimam bu Türkistanning tamamida mundaqcha aytganda tariqatning kuchayib ketishi bilan tariqatning bo'libmi ham Sharq Turkistonda ham G'arbiy Turkistonda tariqatning kuchayib ketishi bilan uluslashish jarayoni yerim qoldi deb qarayman men. Chunki bizda Apoq Xo'janinki nimani g'aldani boshlab kirish bilan bu tahdid engini shakllantirib bo'lolmaydi yerlik bizning Sharq Turkistondagilar. Şekillendirip bulanmayla özümüzün içinden çıkan birisi başka bir kavimini başlayıp kırıplam şu süpürüp ettim ayağından ayağına. Şunun bilen bu jarayanda ulusluş jarayani nim kılanmay bir korçak hakimiyet yaşadı 1680 yıldan 1755'e. Kenediler işgal yaşap kettik. Bu jarayanda biz ulusluşunu yeniden kaytadan nim kılamadık. Muvaffakiyetli kılamadık. Avrupa atarep ketdi. G'arbiy Turkistonda bo'lsa nima bo'ldi degan, G'arbiy Turkistonda ham o'xshash tariqat ina. Bo'libmi Mavara Nehirda chiqadigan Joybari xo'jalar va bizning Appa xo'jalar bo'lgandek, ularda Joybari xo'jalar bor. Bu ulus xallıqlarda normalda mesela Yarkent xallığı olsun yoki Çağatay xallığı olsun yoki Buxara qurgan Buxara xallıqları olsun, qonun ikki turlik mangadi bu yerda. Birisi örfi qonun, ya'ni örfi qonun deganda asosan burundan tortib istavayatda islomdan burun ijro qilib kelayotgan urfiy qonunlar. Ya'ni bu qanday qonun deganda davlatning ichidagi masalalarni hal qiladigan qonunlar. Vazirlarni jazolash yoki poraxo'rlik, odam o'ldirish, dinga berib taqalmaydigan va davlatning hokimiyatiga bevosita berib taqiladigan narsalarni bu urfiy qonun bo'yicha jazolaydi. Andın ikincisi yani dini kanun, yani mahkeme-i şer'iyede hal kılgan. Bu asas ictimai meselelerini mahkeme-i şer'iyede hal kılırlar bular. Nimide andın bu şu 18. asırın başlarında nimide Mavera-un Nehir'de bu nime asasen emelden kaldırıldı. Örfi kanun. Osmanlı devleti mi şunda? Osmanlı devletini şuna nime Osmanlı tarihçileri bu Osmanlı devleti bir hilafet mi ya ki mundaqcha aytganda Osmanlı devleti bir İslami şeriat devleti mi yoki şeriat devleti emas mi degan talash-tartish ko'p qilinishining sababi bu devletde ikki qonun bo'lg'achqa. Birisi örfiy qonun, yani birisi shar'iy qonun. Sen nimin jazolaydigan vaqtida vazirlarni, Shayxul Islomning kallasi ketiklik masalan nimida Osmanlı devletida. Shunga Shayxul Islomning kallasini kesilgan vaqtida hem başka birisi fatvo berish kerak. Hem örfi kanun boyunca devletin özünün burundan kelgan köktürklerden kalgan kanunlar boyunca jazolaydi bularni. Hani bizdeki mayandaki meselede bu örfi kanun emelden kaldırılgandan keyin shar'iy qonunninki tamamen shar'iy qonunga tushish bilan teng bu nimening davlatninki burun an'anasi yo'qaydi. Davlatning an'anasi yo'qolgandan keyin bo'lib mesela Afaq Xo'ja Qo'rchaq hokimiyat bo'lib qurgan vaqtda örfi qonun yo'qaydi. Örfi kanun yo'qolgan vaqtda davlatninki armiyani, davlatninki shu boshqa istixborot tashkiloti va boshqa narsalarni amaldan qoldigan gap. Bu amaldan qolganda davlatninki davlatlik oyoqlari bir davlatning davlat bo'lishdagi oyoqlari tajriba bo'lmagandan keyin shar'iy qonun tuyuqsiz kelib o'tirg'anda qo'yilgandan keyin uningki oyoqlari o'ltirmagan gap o vaqtida. Chunki bu bir an'ana bilan kelmagan. Bir yerda bir pishqlinib ishlanib u yerdan andın bu kengayib chiqib bir qancha 100 yilni boshdan kechirmagandan keyin bu shar'iy qonunning masalasi davlat burun ikki xil qonun bilan boshqarilgan bo'lgandan keyin oyoqlar o'ltirmagandan keyin anda davlatni askariy jihatdan boshqara olmaydigan gap. Askariy jihatdan boshqara olmagandan keyin davlat ojizlaydigan gap. Davlat ojizlagandan keyin davlatninki tashqi dushmanga bo'lgan nemisi kuchi ojizlaydigan gap. Shunga bu uluslashish jarayonini hem G'arbiy Turkistonda Joybari xo'jalar bilen bu devletninki hakimiyetin qo'lga ilib olish uchun bular bir Apaq Xo'ja o'xshash shu jiq faoliyatlarni qildi. Bizning vatanda ikki tariqat ikkiga bo'lindi. U yerda bir qancha bo'lindi. Lekin Buxoro tarafninki bir kuchli tarafi ularning hammani chiqib qirib etdi. Joybari xo'jalarning hammani bir qancha haftadan chiqib qirib etdi bularni.
Ama bizde olsa, bizde matrepte o nimeninki Yarkent xalqının axırkı devri kep kalgan vaqtida bu tariqatdagilar Yarkent xalqınınki xanidin ailesine Moğol bula, tigitekte Moğol bulanınki bularning bu yerda davlat qurish nimasi haqqi yo'q deb Chingizxon davridan kelgan bu meşhur nimini xalqning oldiga tashlashga boshlaydi. Bular asli bular Moğol. Bularning bu yerda bundaq turishini turolmaydi deb bunu meşruiyetini qilishga boshlaydi, savol qo'yishga boshlaydi. Ondan bu savol bilan birga mana nimaninki küçük ketdi. Tariqatning küçük ketib, eng oxirida shu taxt olmishdigan ishlarga kelgandimi, taxtning ichiga bevosita qo'l tiqishga boshlagandan keyin davlatning kuchi, rasmiyligi, otoritesi xonadon oilasining ojizlaydigan gap. Ajizlab bular ondan nimani ololmaydi. Davlatning rasmiy nimasini bular xonadon oilasidan mavla. Şuna nemi kelgan vaqtida, Moğollar kelgan vaqtida bevositadan urush qilib, bunda ikki davlat armiyasi bo'lib, bunda urushmaydi ko'p. Ko'pincha deganda ichidan moslashgan bo'lgandan keyin, nima tariqatninki ichidagilar moslashgan bo'lgandan keyin shaharlarning ichidan nimaninki Jungarlarninki davlatni tiz bir shaklda elib berishning sababi shu. Shuna Bence bizning ulusluş jarayonimizning eng cho'ng shu kesib o'tgan yer shu Xo'jalar davri deb qarayman men. Xo'jalar davridan keyin bu an'ananing hammasi kesildi bizda. Bütün shu ko'kturklardan taraf kelgan an'ana Xo'jalar davrida kesildi. Shu bu Xo'jalar keyin Manjular qarshi qancha ko'p isyon qilgan taqdirdami, bularning davlatchilik nemis bo'lmagandan keyin, davlat an'anasi bo'lmagandan keyin askarlarni Manjularning degan Manjular bir hisobda yine Step imperiyasi bir hesap. Çünkü bu Step imperiyasi olgandan keyin Step imperiyasiga qarshi bir kuchli örgüt bo'lish kerak. Qarshi tarafda kuchli bir tashkiliy bir davlat armiyasi bo'lish kerak. Bunu quranmaydi. Yoqubbek nima ish qildi deganda Yoqubbek bir davlatning bosh qo'mondoni. Yoqubbek bosh qo'mondon bo'lgandan keyin bir davlatga qarshi boshqa bir davlatning qo'mondoni urushyapti da asli. Shunga Yoqubbek tez bir shaklda urush qilib yengib oldi boshqalarni. Hani Asya'da yeni birisiga şu Jurchenler mesela. Jurchenler mu? Adık Manjula yani Mudaçça bakalım. Manjula'nın hemisi Manjula emas asli. Manjula mı? Şu üzününki ortak tilde sözleşidigan, ortak kültürge təvə bolğan 3 asas qabilesini jığıp bula. O şu 17-ci əsrdinki dəstəbki yerimində bula Manju degen, Jurchen degen namını biz ulus yani birinci qədəmlik uluslu işləp qarayma bunu. Jurchen degan nomni o'zgartirdi bular. 3 qabilani birlashtirib Nurxaj degan qo'mondonimiz buni Xitoyda keyingi jin hokimiyati deydi. Dastlab qurilgan nimaga 10-asrdagi nimaga jin bilan qiyoslab turib shunday deydi. Bu yerda Manjula andin birinchi qadamda ulus ishini tamomlab bo'lib davlatni qurdi, imperiyani qurdi. Ammo bular chatahir Xitoyga kirib bu Xitaylarning ichidagi nimaga erib ketdi. Ana bu Xitaylarning ulusluş jarayonimi shu tahdid ingi bilan munosabatli. Xitaylar davomli shimoldagi qavmlar tarafidan tahdidga uchrab turg'ashqa bular davomli o'zini shu Jungoren deb atashim bek uzun bir tarixiy jarayon bular. Bu bütün kitaplarga qarasa qadimdan tortib bular o'zini ashta atab kelgan. Ondan Xitoylar bularni Xan deb atagandan boshlab bularning nimasiga Xanrin degan bu bularning o'zininki ulusining nomiga Xitoylarning o'zininki Hua deganning ichiga bu kirib bu shakl tahdid bilan boshqa millatlardan bo'lgan tahdid ingi bilan bu uluslaşishni bu shaklda tamomlabdi deb qaradim men tarixiy nuqtadan. Va kunimizdagi Turkiyaninki uluslashish jarayoni Cumhuriyetdan keyin bir ulus davlat qurilgan bo'lsa, bizningki uzilib qolishi, birsiga biz tarafda ishg'olning tiz bir shaklda ishg'ol olib ketib qolishi, emniyet ishg'ol ikki qadam bilan bo'ldi bizda. Birinchi qadam Jungarlarninki qo'rchoq altida turish, ikkinchi qadam Manjularninki uzun yillik ishg'olda turish. Ana Turkistonning g'arbida bo'lsa, bular o'xshash nemish bo'lgan anqirlanmay yurgan vaqtlarda Ruslarninki ishg'ol qildi bular. Bularmi o'xshash shaklda uluslashish jarayonini tamomlab bo'lolmay, eng oxiri kelib endi uluslashish deb bir o'ylaganda bular kommunistlarning qo'liga qoldi. Kommunistlarning ichida komünist bo'lib uluslaşayotgan vaqtida, masalan Turkiston Kommunist partiyasi bo'lib mustaqillik talab qilayotgan vaqtida bular andan keyin Toshkent konferensi o'tirg'i chiqdi.
Bu yerde bular bir parçalandı. Yani ulus işleri yani emelge aşamayadır hem değil. Beş Cumhuriyet manda kurulup anda şekilde mağdı bu. Uladım elbette özünün tarihini qaytadan anla çıkıdı bunun için inik. Lekin ularınki sel teskin. Çünkü Türkistan'daki asimilasyon jarayoni bir-biriga selish Ruslarninki tecrübesi bek köp. Bu ahirgi Sovet İttifaqı devrinde bularni beşini bek qaymoqtirib etdi bularning bütün kültürü enenisini tamamen o'tirdan qoldirib etgach çatar hozir u yer. Men tarixiy nuqtadan shunday tushundim qarindoshlar. Nureddin bu nimimizni tildeki milliyini buzup etişinin yana bir seyli Şarkı Türkistan Milli Armiyası dese Hanzola yok milliler kurgan armiya dep şunu alı demez mi adamlar? Şu aşında düşünüşü üçün aşı özgertkende aşında düşünüş numara oluvadı yani aşta düşünüş gibi sebep boğanday. Bu mesela o Şarkı Türkistan Milli Armiyası degen bu devlet degen bir sistemaga tebebuga ulusunun armiyası degen gepemde. Lekin cik adamlar Milli Armiya dese Hanzullah yok Milli Armiyası deb düşünüdü. Xitoy buzib etkeşken. Onun ikinci ma'noqtini bek yaxshi debsiz örfiy qonun bilan shar'iy qonunni. Ben cik adamlarga buni oshmayman, lekin mandaqlam deymanchi, Osmanlıning tarixida Osmanlıni xalifa yana bir nima deydi, ama sizlar o'ylaganda xalifalik emasdi u. Davlat va dinni ayirib etgan nurg'un yerlarda deb qo'yaptimchi, mani echib yaxshi qilibsiz. Yani Osmanlı bir şeriat bilen başkurulgan hilafet İslam devleti mu emes mu degende emes buluş ihtimali yukarırakta ameliyatda. Çünkü devlet meselesiz degendek devlet meselelerine devlet erkanıga ceza kesken vaxtıda şer'i hükümünü işletmegen ula. Ula özünün töresini işletken yani Türklerin töresini. Andın keyin Selçuklu'da teximi eğir o nime? Örfi kanun Osmanlı'da keyin Barbara örfi kanun acizlab Araplaşıp ketdi deb qaraydi o Osmanlı'nın asli Selçuklu'da Türklük texmi eğir əməliyyatda. O yaxşı timlarni, yaxşı nuqtalarni içib berdiniz cuma köp rahmet. To'g'ri Dilyar şu Selçuk imperiyasi dey. Selçuk imperiyasi mundaq kelib aytganda Türk kavimlarining Xorasan, yani Xorasan degan vaqtimizda shu burunqi davrdagi Xorasan. Hozirgi Afg'onistonning bir qismi, Iranning bir qismi, Xorasan, İran. Yani İran deganda yoki Iroq deganda ikki Iroq bor, birisi Iroqi ajam, yani birisi Iroqi arab. Andın Anatoliyaga kirishninki dastlabki qadam bo'lg'achqa bu ikki narsani boshdan kechirdi bu yerda u turk qavmlari. Birisiga bu farscha, ya'ni ironiy kulturni qattiq qabul qilgan vaqtda, masalan bu vaqtida dehqon degan narsa bir unvonga teng masalan. Chunki u Selçuklularninki hammasi ko'chib qo'nib yashaydigan odamlar bo'lg'achqa dehqon degan unvonga erishishmi tez. Yer terip anda buluşmuyor. Çünkü devlet teşvik kıldı bununla. Yer teringlar hem de yerge küçüp yaşavermey olturunlar dep. O G'azneli sultanlarla urushqa vaqtida yerliga yerlarga shu dehqon degan unvonni berishga boshlaydi bular. Andın asta bu dehqon degan unvon kirdi. Andın türklükning kuchlikligi bu hisobda mundaqcha deb aytganda Selçukning oti bovusi Oğuzlarning Qiniq qabilasiga tabi emasmi? Bu Qınıqlar Müslüman emas o vaqtida. Şöyle ki Selçuk Bey, mesela oğullarının ismi şu Musevilik yakın keldiğan isimler, Mikail, o bu degandek isimleri var. Bular ama Oğuz Yabğu devletiga qarshi chiqib o'tirg'a chiqqan bo'lg'achqa bular. Ma bu ne bilan Aral Gölü bilan Xazar dengizining oralig'idagi Mingloqmi yana ismi. Şu qumluqning atrofida chiqqan bo'lg'achqa bular Oğuz Yabğu devletiga qarxonlar qarshi Oğuzlar o'zini davlat qag'anliq deyolmaydi. Öyle meşruiyet qarxonlarda bo'lgandan keyin meşru davlat nemisi. Oğuzlar aynı vaqtda davlat nemisi alanmaydi. Qag'an deyolmaydi bular o'zini. Şuna en ahirgi davrga kelguncha bularni Osmanlıni qurib har bir yerga kelguncha bularni itiraf qilmaydi boshqa turk qavmlari. Bularning qag'an nemisi yo'q bularning. Bular Oğuz. Divan lugati Türk'tümü seliştirdik o Mahmud Kaşgari Oğuzlar mandaq Türkler mandaq deb özünü Türk deb alan Oğuz deyişinin sebebi mi şu?
Zаңлы qıldı da bəzi yerdə Oğuzlar mağa gepni diyemeydi, mağa gepni diyemeydi deb. Nima degende aşağıda bularning Müslüman buluş jarayoni bu şu Selçuklularninki devrinde en köp nim qıldı. Çünki Oğuz Yavgu devletiga baş döyülmesi üçün bular Müslüman buldu deydigan mənbələrdə aşındaq nəsləm var. Oğuz Yavgu devletininki kilip baş döyülanlar degan vaqtida biz baş döyülmemiz biz endi Müslüman deb turib oldu Selçuk Bey. Selçuk Bey'nin dadısı Dokak. Dokak degan bu mesela ular çoğun ihtimal bilen ateşperestçi ular. Ateşperest degenim şaman nimo. Kök tanrı dini buluşu mümkün yani. Şuna bularning türk nimisi tehi o öyle sınışıp bulamağa vakti. Desislepki devirde ularning tehi Xorasan, Mao, İran, Irak tarafki kiriş devirleri. Ular onun aldığı devirde Mao Abbasilerge askeri bulup ubu kıgan bilen tehi kavimlerinki çoğun küçüğü ma tarafki tehi kemmigen Anadolu tarafki. Şuna bular şu Türk devlet enenisi boyunca bu istihbarat casusluk qilish bek ig'ir elindigan bir ahvol va burunqi davrlarda bu bek o'g'ilvaldachilik qilib bu ish jasusluk qilmaymiz biz jang maydonida qahramonlarcha urush qilib o'qni oqimizni qanday assa qoldimiz shunday otimiz deydigan gaplar bor. Keyin ondan bu İraniy kültürü bilan uchrashib andan keyin bu islomiy jihatdan jasusluk qilishning fatvolari berilgandan keyin Sultan Alparslan'ı bekleydi mesela casusluk faaliyeti kılaylı, Haşhaşilerge karşı casusluk faaliyeti kılaylı dese unumay turib oldu. Biz casusluk faaliyeti kılsak bulmaydı bu bizim örpümüzge xilap bu. Biz casusluk faaliyeti kılmayımız deb turib oldu. Keyin andan o ahırkı devirlerge kelgan vaqtida casusluk faaliyetini qilishga başladı. Osmanlı bu şu o nemeden keyin şu nemege Bizans karşı casusluk faaliyetlerini başlaydı bular. Şuna ularning nemisi Türklüğü pek güçlük devlet kanununda. Hatta şu nemede Osmanlı devleti kurulup 1905-yili, 1902-yili Ankara uruşu olgan vaqtida Yıldırım Bayezid bilan Emir Temur uruşu olganda mı? Bütün Türklerinki Emir Temur taraf ütüp gitdi. Yıldırım Bayezid'inki qo'shinlarning ichida pechenekler, başka bir muncha Yevropadan kelib neminingki Yıldırım Bayezid'in armiya ordusunun içinde qo'shinlarning ichida bir muncha Türkler var. Am meşruiyet Osmanlı'nın kul emes o vaqtida. O qağallık ailesinden kelmegechke ular. Ular kayı boyu dese var Türkiye'de kayı degeni şu kayık diye gapçı asli bular Osmanlı tarixçileri yaqtab turib oldu. Qumulning 12 tağının içinde birisinin ismi kayık. Divanda mı çıkıldı kayık deb. Aşı Qumuldagi kayık boyu bilen şu kayık kabilesi bilen 12 tağının 12 neminin içindeki birisi şu Osmanlı'nın kayık bilen okşaş kabile. Sen Timur xat yazgan vaqtida nimaga? Yıldırım Bayezid sen bir qiyiqchi deb zongli qilishning sababi shu. Shunga urushda nimaga o'tib ketdi? Meşruiyet devletning meşruluğu Timur tarafda çünkü Timur yana nima bo'lsa Chagatai avlodidan kelgan bir shahzodani taxtga qo'rchoq qilib o'ltirg'izib qo'ydi emasmi? Shunga hali meşru narsa Chingizxon bilan davom qilgan bo'lgandan keyin u vaqtda devletten meşruiyetini Emir Timur'da buldu. Emir Timur taraf ütüp gitti şuna askerler. Şuna yenilik kaldı. Uruşta en nimi yerkege vaqtida urushda qizivatgan vaqtda Ankara'dan Çubuk diye yerde Türk kabileleri Emir Timur taraf ütüp gitti. Bunu ketib qo'yadi.